Jackson? Nima Gonkongga borasan? Men yaqin aloqani yaxshi ko'raman. Yuzimdagi yaralar yana ham ko'proq bo'lsin deb. Axir sen u yerda o'ldirishlari mumkin. Faqat tuyani dumi yerga tekkanda. Ertaga biz komitetga boramiz. Sir. Kechirasiz. Polkovnik Kuk jo'nashingizdan oldin sizni ko'rishni xohlayapti. Muammo nimada? U Gonkongga ketayotganingizni bilibdi. Shu haqda gaplashmoqchi. Unga dush qabul qilgach kelarkan deb ayt. Sizni kutib turaman, sir. Yaxshi. Nega bunchalik uzoq qolib ketdingiz, kapitan? Kapitan?